Bizim bir dili var edim, Şibirxan'a ketmedim. Kece zang vurdum, toponli bo'ldi, soat 11 edi. Zang vurdum, o'yimga tamas oldim, aytdi, qanday odi o'yla dedi, yog'mir olib yotibdi. Men aytdim, chiqinglar dashtda, chiqa olmaymiz dedi, hamma jon qorong'i dedi, hech joy ko'rib bo'lmaydi dedi. O'sha soat ikki go'shi qo'liga edi, bir seslar chiqdi, aytdiki, bizlarni bilohira holda dedi. Boshqa hech ko'mak hech joydan yetishmadi, degan qilmadi. Mardim baqa zang urgun bir qamla bir nechta o'zi oladigan edi. Mana bu yerdan sel olib kelibdi, mana shu yerdan olibdiman, shu dadadan. Mana vali sohib kelib edi, mana bularni ko'rib ketdiki, aytdi, bizlarni avorlarimiz, shayllarimiz avorda tagiga. Bir ikkita 31tasini topibdi, 2tasi avorda tagiga, hech ma'lum emas, kiradurasi qayerga bor yo'q. O'zimdagi mana bu yerga 4ta shayitim bor ediki, 1ta familim bor edi. Bir ta katta qizim bor edi, bir 5 yashar qizim bor edi, bir o'g'lim 2 yashar edi. Ana u kishilardan, endi u yerdan, u avlilardan ko'rasiz. Ana u balantidan 2ta edi, pastidan 6ta edi. Mana bu avlidan ham 7ta ketgan. Mana u jumla pastga mana ularga ko'rasiz, mana bu avlidan ham 5ta ketgan. Mana bu avlidan 5ta ketgan. Eng pastdagisidan ham 3ta ketgan. Mana u pastdan ham 1ta jumla ketgani 33ta ketgan, mana shu yerdan bilohir marin har bechora qo'ygan ketgan. O'liyam qolgan, o'li chiqarmaganlari qolganmi o'lilar? Qolgan 2 nafar qolgan, keyin valisob qabul berdi, iskovator beraman, diga beraman. Ikkilar biroz iskovator bir nimadan rayatan edi, ketirib o'shani qildi, u ham yetishmadi bilohir. Abordi o'rlarga mardin davrda avlari xarob, digasi xarob, joyi yo'q, digasi yo'q. Mana darma-dar mana shunday maydonga to'xtaganman.